Hozir qaytar, kattaxonadan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona, ushladim tovuqni, lekin quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Xo'p, sous qil, yevoramiz. Hozir man sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku uni. Gaz nimaga? Mana. Ma, tarelkani olib kel. Hozir man sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'qaymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Ko'r qani buni? Tutdi. Mana uyman. Voy, Jekson. Qaravor. Ha? Братишка, bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. Hozir? Mana yaxtay suv, mana. Ye, rahmat. Maykan, hech qachon yuvaman. Ha ya? Aya, nima kerak bor, issiq ekan. Jamtar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynaver. To'q, dadam aytdilar, ketmanimiz olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Man qarama to'g'rini o'g'illarman, issiqqa so'rib yurma o'zimni, olib chiqing. Ma, ketmaning ham quyoshga ekan. Uf, havo ham kuydirdi-da. Yo'q, qara, холодильник ka suv qo'yganim yaxta kerak bo'lib qoldi. Bitta berchi. Ma. Vo, qaynayotibdi-ku buning. Ey, yo'r, tarvuz kesdilar. Mana bo'ra bo'lmasa. Ah, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman.